Zamon o'tadi, baribir bizlarni qilgan ishlarimizni davomchisi bo'lmish mana shunday yigitlar, shunday navqiron yigitlarni ko'rib va shunday qizlarni tarbiyasini bugun hammamiz ham qatnashib, bunday go'zal yurtda yashash, shunday yoshlarni ertangi kunini o'ylab, mana shunday baxtli bo'lishga, aytaylik, kim bizga xalaqit beradi? Mana shu osmon, mana shunday yorug' osmon, mana shunday yigitlar, mana shunday qizlar, mana shunday qariyalar. Bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi? Xalqimiz havas qilgandi. Va shunday havasga kim bizlarni yetkazayapti? Faqat yaratganimiz. Yaratganimizdan doim so'rab, mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak, albatta bizlarni yo'limizni ochib beradi va hech qachon hech kim mana shu yurtda, Xudoni nazari tushgan shu yurtda hech kim hech qachon kam bo'lmaydi, bolalarim, eshitinglar shuni.